Malarchi akalar, assalomu alaykum. Ishlar bilan charchab qolmayapsizlarmi? Sizlarni kasbinglar shunaqa nozikki, anu kirganda vau deb yuboradi. Biz o'shalarga apparatlar olib kelib qo'yganmiz. Massbron apparatlari 3 yil garantiyamiz bor. Undan keyin demonstratsiya, обучение hammasi tekin. Bir yilga bo'lib, bo'lib, bo'lib bemalol olsangiz ham bo'ladi. Через ishonch orqali. Zo'ra muddatli to'lov shunaqa joyini ham ochib qo'yganmiz. Apparatlarimizni bir kunda taxminan bir 7 litr, 8 litr 1 minutga sepsa, bir kunda 1000 kvadrat sepib beradi. Joyingiz tayyor bo'lsa, apparatlarni tanishtirib o'taman. Mana bu qizil apparatlarimizni bu бесшумный, ovozi juda past, ishlaganda tokingizni juda kamaydi. И sepganda maza qilib yuboradigan joy, yani ulisku emulsiyalanadi, sepasiz-ku. Mana bu apparatda sepsangiz shunaqa ishlagingiz keladi, ani faqat объем ber menga deysizda, yo'q, man faqat ishlayman shunaqa apparatlar. И mana Massbroni ko'k apparatlari bor. Bu ko'k apparatlarimiz ham mana bu qizillar бесщёточный bo'lsa, bular щёточный apparatlar. Bularga ham 3 yil garantiyasi bor. Massbro baribir brendda, чисто заводской. Bemalol olsanglar bo'ladi. Tepadagi mana bu сопло, соплодержатель, Гракони pistoleti, hamma narsani olib kelib qo'yganmiz и дополнительный garantiya beryapmiz, aytganimdek, дополнительный сальник larni ham olib kelib qo'yganmiz. Har bitta apparatga сальник larimiz bor. Mabodo ketib qolsa, xavotir olish yo'q. Apparatlarimiz mana mashina o'zi, mana mashina o'zi taxminan bir kunda 1,5 ming kvadrat sepadi. Narxi 5 million 100 ming so'm. Kelsanglar sunnatiga tag'in talashamiz. Do'konchi bo'lsam ham baribir malarchi aka ustakalarga bormi? Ustalar o'sha tarafga yuradigan insonman-da, chunki men o'zim ham ustaman. Mana shu apparatlarimizni hammasiga 3 yil garantiya. Massbroni kutib qolamiz. Dubl otadigan pistoletlarimiz bor. Toyaniki bor, Massbroniki bor. Mana bunaqa keyin каленый o'qlari bor. Har xil razmerda betonga, temirga bemalol otib tashlayverasiz lekin. Шлиф mashinkamiz bor, шкурка apparat. Qopi o'zida, chang bo'lmaydi, hamma мусор ni qopiga yig'adi. O'zini LED chiroqlari bor. Keyin anu narvon qayerda, козёл olib kel deb shogirdlarni qiynamaysiz. Mana shunaqa ходули lar, mana balandligini qarang. Вообще maza qilib yuborasiz. Bitta chiqib olasiz, bo'ldi. Anu потолок, угол, gips hammasini mana mashinada yurib, bemalol mana shu yurganingizdek, boshida lekin sal qiyin bo'ladi, to'g'risi. Undan keyin bemalol yurib, hamma ishlaringiz bu yerda endi vaqtdan yutasiz. Mana shu hamma narsa vaqtdan yutiladi. Mana bunaqa apparatlar bor. Katta объем da.